Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi OMS silkasi orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib, 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Assalomu alaykum futbol sevar do'stlar. Siz Futbol olami kanalini tomosha qilmoqdasiz. Eng so'nggi futbol yangiliklari faqat bizda. Qanunda boshladik. Real yarim himoyachisi Garet Beyl yana bir marta jamoasining o'yini yakunlanishini kutmasdan stadionni tark etdi. Madridliklar La Liganing 20-tur doirasida Sevilyani qabul qilib 2-1 hisobida g'alaba qozonishdi. 30 yoshli futbolchi uchrashuv qaydnomasiga kiritilmadi. U bahsning 82-chi daqiqasi o'tib borayotganida stadiondan chiqib ketdi. Beyl ushbu mavsumda kamida 4 marta Real o'yini tugamasidan stadionni tark etgan. Espanyol, Leganes, Betis va Galatasarayga qarshi uchrashuvlarda klub qoidasiga ko'ra o'yinda ishtirok etmagan futbolchi 80-chi daqiqadan avval o'yingohdan chiqib ketishi mumkin emas. Lazio bosh murabbiyi Simeone Inzaghi Sampdoriyaga qarshi o'yindan so'ng quyidagi fikrlarini bildirib o'tdi. Biz yaxshi holatdamiz va qo'lga kiritgan har bir ochko uchun haqlimiz. Bir nechta futbolchi yo'q bo'lishiga qaramasdan jamoa birgalikda ajoyib harakat qildi. Klub biz qilayotgan ishlarga ishonadi. Men minnatdorman. Biz shu ruhda o'ynashda davom etishimiz kerak. Oldinda bizni derbi kutmoqda. Biz diqqatli bo'lishimiz kerak. Derbi biz uchun nima ekanligini yaxshi bilaman. Chironing barcha hissalarini gapirish uchun yillar kerak bo'ladi. U ajoyib to'pirar, lekin birinchi navbatda u jamoaviy futbolchi deydi murabbiy. Real Sociedad yarim himoyachisi Adnan Januzaj faoliyatini Italiya chempionatida davom ettirishi mumkin. Bu haqda Sport Italia nashri yozmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, Roma belgiyalik futbolchini 15 million euroga sotib olish huquqi bilan ijaraga olmoqchi. Eslatib o'tamiz, joriy mavsum Januzaj 13 o'yinda maydonga tushib, 4 gol urishga erishgan. Germaniya chempionati 18-chi turdan o'rin olgan Augsburg hamda Borussia Dortmund jamoalari o'rtasidagi o'yin yakunlandi. Mazkur bahsda muxlislar naqd 8 gol ko'rishdi. Arilar 5-3 hisobida comeback amalga oshirib, g'alaba qozondi. Augsburgga qarshi o'yinda o'z debyutini nishonlagan Holland hat-trick erishdi va jamoasiga g'alabani taqdim etdi. Barcelona bosh murabbiyi Kike Setien klubning transferlar siyosati haqida gapirib o'tdi. Transferlar qilishda shoshilmaymiz. Shoshma-shosharlik bilan qaror qabul qilishni yoqtirmayman. Juda ko'p o'ylash kerak. Hali o'rganadigan narsalarim juda ko'p. Qaror qabul qilishga esa hali vaqt bor, dedi Kike Setien. Chelsea halfbacki Victor Moses Interga o'tishi mumkin. Nerazzurrilar 29 yoshli futbolchini ijaraga olish borasida taklif bilan chiqqan. Chelsea esa bunga ijobiy javob bergan. Ayni damda ijara asosida Fenerbahçe tarkibida o'ynayotgan Moses so'nggi 2 yil davomida ko'plab jarohatlarga yo'liqdi. Shu boisdan futbolchi Interga o'tishidan oldin tibbiy ko'rikdan o'tadi. Qayd etish kerak, Moses Chelsea'da Antonio Conte qo'l ostida ham o'ynagan. Manchester City himoyachisi Benjamin Mendy Chempionlar Ligasi play-off bosqichi doirasida Realga qarshi o'yin haqida fikr bildirdi. Bu boshqacha o'yin bo'ladi. Chempionlar Ligasida katta bahs. Albatta, barcha o'yinlar muhim, biroq bu uchrashuvni butun dunyo ko'rishi tabiiy. Demak, ruhiy tomondan yonish kerak uchrashuv. Atmosferasi ham anchagina qaynoq bo'ladi, deydi Mendy. Manchester City va Real o'rtasidagi ilk o'yin 26 fevral kuni Santiago Bernabeu'da o'tkaziladi. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.